Assalomu alaykum. Efirda mavzu ko'rsatuvi. Sir emas, tarixda chuqur iz qoldirgan buyuk sulolalar oz emas. Ularning shu qadar salohiyatli bo'lishda tabiiyki, ushbu sulolaga mansub onalar va ayollarning beqiyos xizmatlari bor. Biz bu haqda Boburiy malikalar misolida bugun mulohaza yuritamiz. Studiyamiz mehmoni filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori Dilafruz Muhammadiyeva. Avvalo Dilafruzxon, studiyamizda xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Boburiy malikalar deganda negadir ko'z oldimizga birinchi bo'lib Gulbadan begim keladi, lekin o'z davrida Gulbadan begimdan qolishmaydigan malikalar ham bo'lgan, shunday emasmi? Keling, dastlab Zahiriddin Muhammad Bobur hayotida ayollarning o'rni haqida gaplashsak, qanday bo'lgan ularning roli? Avvalo, Bobur Mirzo benazir siymo, juda kuchli shaxs, kuchli xarakter sohibi bo'lgan. Bunga shubha yo'q, juda kuchli sarkarda, siyosatchi, shoir, yozuvchi, mana shunaqa xislatlari bor. Lekin to'g'ri ta'kidladingiz, har qanday insonning kamolotga yetishida albatta onasi, ahli ayoli va farzandlari katta rol o'ynaydi. Zahiriddin Muhammad Bobur siymosida ham mana shu narsani ko'rishimiz mumkin. Zahiriddin Muhammad Bobur hayotida dastlabki eng katta rolni uning buvisi Eson Davlat begim va onasi Qutlug' Nigor xonim uning taxtga chiqishida qo'llab-quvvatlashdan to buyuk hukmdor bo'lib yetishguncha bo'lgan davrda yonlarida turib, o'zlarining maslahatlarini ayashmagan. Bu ayollarning birinchi uning hayotdagi roli. Keyinchalik uning opasi Xonzoda begim va ayoli Mohim begimlarning ham kattagina o'rni bor. Ular ham juda katta rol o'ynashgan. Eng katta ularning Bobur hayotdagi roli farzandlaridan ko'ngli tinchligi va farzandlarining yetuk siymolar bo'lib yetishiga qilgan xizmatlaridir. Mana shu narsaning o'zi ham Bobur, umuman Boburiylar hayotidagi ayollarning beqiyos o'rnini belgilab beradi. Xalqimizda gap bor, har qanday omadli erkakning orqasida kuchli ayol turadi. Mana shu narsa bekorga to'qilmagan. Bu narsani biz tarixdan juda ko'p uchratishimiz mumkin. Hattoki buyuk Timurning hayotida ham o'sha uning rafiqasining o'rni juda ham beqiyos bo'lgan. Safarlarda bemalol yurtini, farzandlarini, yaqinlarini tashlab keta oladigan, suyanadigan bir ayolning bo'lishi erkakning baxti deb o'ylayman. U safarda yurganda ko'ngli xotirjam bo'lgan. Xotirjam, farzandlaridan, hattoki saltanatdan ham ko'ngli xotirjam bo'lgan. Boburiylarda ham mana shu narsani ko'rishimiz mumkin. Ular safarga ketgan vaqtida ko'pchilik Boburiy sultonlar saltanatini ayollariga, o'sha ayollarning boshqaruviga tashlab ketishgan. Mana shu narsa ham e'tibor bersa arziydigan jihat deb o'ylayman. Umuman Bobur Mirzoning onalari haqida qanday ma'lumotlar bor manbalarda, qanday ma'lumotlar aytiladi? Masalan, tarbiyada, ta'limda tutgan o'rni haqida. Bobur Mirzoning onasi biz bilamizki, o'sha Chingiziylar avlodidan hisoblanadi, xonlar avlodidan. Buvisi Eson Davlat begim va onasi Qutlug' Nigor xonimni tarbiyada tengsizligi. Ularning o'sha bir ota-onadan bo'lgan Xonzoda begim va Bobur siymosida har doim yaxshilikka undash. Hech qachon yomonlikni sog'inmaslik. O'sha o'zining ukalari, o'gay ukalari bo'lgan o'sha Jahongir Mirzolarga nisbatan ham adovat urug'ini sepmaslik. Umuman yaxshi bir shaxs bo'lib chiqishda, ko'ngli toza, oqil, dono bir shaxs bo'lib yetishiga xizmat qilishgan. Boshqa bir onalarda ko'ramizki, albatta u sening raqibing, u sening dushmaning. Hatto aka-uka bo'lsa-da sening dushmaning, undan o'zishing kerak, taxtni bermasliging kerak, taxtga sen o'tirishing kerak degan g'oyalar singdirilgan bo'lsa, Boburning onasida unaqa narsa bo'lmagan. Farzandim boshi omon bo'lsin, o'zi yaxshi shaxs bo'lsin, birovga ozori tegmasin degan nazari bilan aynan Qutlug' Nigor xonimning tarbiya usuli shunaqa bo'lgan. Lekin buvisi Eson Davlat begim bir muncha qattiqqo'lroq, bir muncha siyosatdan xabardorroq, juda kuchli shaxs bo'lgan. Bobur taxtga o'tirganda ham Boburnomada keltirilishicha, shaharning o'sha darvozasi, kirish-chiqish darvozasi ko'rinib turadigan joyga ko'shk soldirgan ekanda, o'sha yerda o'tirar ekan. Demak, Boburga kimdir yomonlik qiladigan bo'lsa ham kiruvchi odam ham shu darvozadan kiradi, chiquvchi odam ham shu darvozadan chiqadi va ko'pchilik mashvaratlarni ham o'zi qulog'i bilan o'sha ayg'oqchilar orqali eshitib yurib, Boburni ko'p xavfi xatardan olib qo'yganligi haqida ham ma'lumot bor. Boburning o'zi ham aytadiki, agar shaharda umuman o'z mamlakatda ishonishim kerak bo'lgan ayolni ko'rsatgin deysa, o'sha Eson Davlat begimni, Hazrat begimni ko'rsatgan bo'lar edim degan e'tirofni ham aytib o'tadi. Bu Boburnomada keltiriladi. Boburnomada aynan mana shu anaqa keltirilgan. Ana shu onalarning o'rni haqida yana ma'lumotlar bormi Boburnomada? Aytiladimi ko'p?
onalarning o'rni bitta eng yaxshi jihati, onasi hech qachon Boburni yolg'iz qoldirmagan. Ba'zi bir malikalarga o'xshab mening o'rnim saroyda deb o'tirmagan. Bobur darbadarlik davrida ham doim onasi yonida. Kasal bo'lsa-da, sog' bo'lsa-da, qiynalsa-da, ba'zi paytlar shunaqa bo'lganki, bittagina ko'shkli aravasi bo'lgan ularni va ana o'sha aravaga onasini, umuman ayollarni o'tirg'izib, Boburning o'zi piyoda yurganligi haqida ma'lumot bor. Demak, bundan ko'rinadiki, Boburning onasi doim unga dalda bo'lib, unga hozirgi til bilan aytganda motivatsiya berib yonida yurgan ayol hisoblanadi. Ana endi Xonzoda begim va Gulbadan begim siymolari haqida ham to'xtalsak, Xonzoda begim ularning opasi bo'ladi. Umuman Xonzoda begimni Bobur Mirzo hayotida o'rni onasidan qolishmasa kerak nazarimda, to'g'rimi? Qolishmaydi. Xonzoda begim va Gulbadan begim haqida gapirganda nimagadir bu ikki siymoni juda ham bir-biriga o'xshataman. Ammaji ham bo'lishgan bir-biriga. Xonzoda begim juda oqila qiz bo'lgan, juda go'zal qiz bo'lganligi haqida ma'lumot bor. Bu aslzoda xonadonning farzandi, juda go'zal, oqila, dono va juda ham ilmu ma'rifatli qiz bo'lganligi haqida ma'lumot bor. Ba'zi bir manbalarda aytiladiki, she'rlar yozgan, devon tartib berishgacha yetadigan she'rlari ham bo'lgan degan fikrlar ham bor. Endi Xonzoda begim Boburning hayotida doimo Boburni qo'llashga harakat qilgan, unga to'g'ri yo'llar ko'rsatishga, yomonlarning o'sha dushmanligidan, ziyonidan asrashga harakat qilib kelgan bo'lgan. Boburning hayotida o'ynagan eng katta roli Xonzoda begimning bu Samarqand qamalda qolgan vaqtida Shayboniyxonga turmushga chiqishga roziligi evaziga Boburning jonini asrab qoladi. Mana shu uning eng katta qilgan birinchi yaxshiliklaridan biri hisoblanadi. O'sha davrda ruhiy dalda ham berib turgan, to'g'rimi? Ruhiy dalda bergan. Boburnamada juda taassuf bilan aytadiki, agar deydi vaziyat boshqacha bo'lganda edi, bunday holga tushmas edim. Ya'ni dushmanimga o'zimning jigarimni berib ketmas edim deydi. Lekin Boburnamada bu narsa aniq ravshan Xonzoda begimni Shayboniyxonga berdim degan jumla keltirilmaydi. Bunga yondosh bo'lgan o'sha Gulbadan begimning Humoyunnomasida va bularning xolavachchasi bo'lgan Tarix Rashidiyda, Haydar Mirzoning Tarix Rashidiy asarida aynan keltiriladi. Bobur noiloj qoldi va Shayboniyxonga o'sha Xonzoda begimni berish evaziga qolgan barcha ahli ayolini, barcha odamlarni asrab qolib Samarqanddan betalafot chiqib ketdi degan. Ichki rozilik bilan bo'lmagan. Yo'q, ichki rozilik bilan emas, ichki juda ham bir qiynoqlar bilan, juda azob, uqubat bilan ketadi. Boburnomada aytiladiki, bu Xonzoda begim shu davrda Shayboniyxonning ilkida qoldi degan narsani beradi va bundan o'zi juda ham qattiq taassufda, qattiq iztirobda bo'lganligini aytadi. Xonzoda begim bu yoqda Shayboniyxonning qo'liga tushadi. Bu Temuriy malika bo'lgan uchun hurmatini joyiga qo'yishadi. Bunga hech qanaqangi tashqi qiynoq yoki hech qanaqangi chora qo'llanilmaydi. Juda ham e'tiborli malikalardan biri hisoblanadi va Shayboniyxondan bitta o'g'il farzandli bo'ladi. Xurramshoh va oxir oqibat Shayboniyxon vafot etgandan keyin mana shu farzandi bilan birgalikda Gulbadan begimni birinchi bo'lib Bobur chaqirib oladi. Ya'ni o'sha Safaviylarga elchi jo'natadi. Uning qo'lida mening opam bor edi. O'sha opamni menga jo'nating deyishadi va opasini jo'natib berishadi va shundan boshlab umrining oxirigacha bu Bobur Mirzoning saroyida yashaydi. Gulbadan begim Xonzoda begim bilan birga bo'lgan. Bir davrda birga yashashgan. Endi Gulbadan begimning Humoyunnoma asarida Xonzoda begim haqidagi tasvirlarga qaraydigan bo'lsak, Gulbadan begim ko'proq Xonzoda begim haqida gapirganda oqojonim deb gapiradi. Ammam, amma begim yoki Xonzoda begim degan sifatlarni ishlatmasdan aynan oqojonim, ya'ni bu juda ham yaqin bo'lganligi, Gulbadan begim juda ham uni yaxshi ko'rganligini bir belgisi sifatida keladi. Qayerda Xonzoda begim haqida gap ketsa, oqojonim degan ibora bilan unga ta'rif beradi. Va ko'pgina tafsilotlarni, uning o'sha Boburiylar saroyida tutgan o'rni, ichki haramni boshqarishda bergan maslahatlari, xotinlar o'rtasida chiqadigan nizolarni juda ham osongina bartaraf etishi, jiyanlari, nabira jiyanlariga, mana Boburning farzandlarining farzandlariga kelin tanlashdagi roli, Xonzoda begim mana shu masalalarda juda ham zukko maslahatlari bilan ishtirok etgan.
ko'pgina joylarda o'sha mana shu qiz bizga kelin bo'ladi degan mazmundagi fikri bilan ko'pchilik shahzodalarga o'sha qizlar olib berilganligini ham ko'rish mumkin. Lekin shu bilan birgalikda Xonzoda begimning ham talablari juda ham qattiq bo'lgan. Albatta kelin tanlash paytida Xonzoda begim chavgon o'ynatib ko'rgan ekan qizlarni. Chavgon o'ynatganda ham ot ustida qiz o'zini qanaqa tutadi, epchilligi qanaqa, kiyimi qanaqa, yurganda qanaqa yuribdi. Mana shu juda ham ko'p jihatlar 2-3 marta chavgon o'ynatib ko'ribgina keyin kelinni tanlar ekan. Mana shunaqangi bir nozik jihatlari bilan o'sha didi farosati juda ham nozikligi, talablari nima inja deymiz biz, juda ham tuyg'ulari inja bo'lgan bir shaxs bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Xonzoda begim juda uzoq umr ko'radi, 82 yoshda vafot etadi. Haj safariga boradi, o'rtada musibatli kunlari ham bo'ladi. O'g'li o'sha Xurramshoh vafot etadi. O'zi juda ham ko'p qiyinchiliklarni ko'radi. Uning vafotidan juda ham qayg'urishadi, albatta, juda izzat ikrom bilan nima qilishadi, dafn etishadi. Undan keyingi bir yorqin siymo sifatida o'sha maydonga Gulbadam begim chiqadi. Aslida mana Xonzoda begim va Bobur Mirzo bir onadan tug'ilgan farzandlar, to'g'rimi? Bir onadan tug'ilgan, o'sha ikkita farzand bo'lishadi. Opasi Xonzoda begim va Bobur Mirzo ikkalasi bir onadan, o'sha Qutlug' Nigor xonimdan tug'ilgan farzandlar bo'ladi. Boburiy malikalar haqida gapirilganda, mana rafiqalar odatda haram bilan cheklanib qolishadi. Ular mana aynan Bobur zamonida rafiqalar haram bilan cheklanishadi va siyosiy maydonga juda ham ko'p chiqaverishmaydi. Lekin singillar, opalar, endi jigari har holda ular siyosat darajasiga chiqarishadi o'zlari faoliyatlarini. Gulbadam begimda mana shu narsani ko'rishimiz mumkin. Gulbadam begim 4 yoshligida Bobur Mirzo vafot etadi. 4 yoshligida, hattoki otasi haqida unaqa juda ham katta tasavvurga ega bo'lib ulgurmasligidan. Lekin shunda ham o'sha Humoyinnomada Bobur Mirzo bilan ko'rishganlari, uni erkalagani, kitob sovg'a qilganlari haqida ma'lumotlar bor. Lekin u mana o'zining yoshligini, umuman aql hushini tanib olgan jarayonda uning ko'rgan eng katta siymosi bu Humoyun Mirzo bo'ladi. Aytishimiz mumkinki, Humoyun Mirzo bilan Gulbadam begim bir onadan emas. Humoyun Mirzo bu Mohim begimning farzandi bo'ladigan bo'lsa, bu Gulbadam begim va Hindol Mirzo Dildor begim degan bir ayolning farzandi bo'lishadi. Aytish kerakki, Dildor begim ham o'zi Temuriylardan, ya'ni Boburning amakisi Sulton Mahmud Mirzoning qizi bo'ladi. Juda e'tiborli, juda zukko ayol bo'ladi u ayol ham. Lekin Mohim begimning iltimosiga ko'ra Hindol Mirzo bilan Gulbadam begimni Mohim begim o'zining tarbiyasiga oladi va shu darajada yaxshi tarbiya qiladiki, ularni Gulbadam begimning o'zini tutishida, aql va farosatida, didida, umuman komil shaxs bo'lib yetishishida Mohim begimning o'rni katta. Mana shu bitta ona tarbiyalaganligi uchun bo'lsa kerak, doimo Humoyun Mirzoning yonida turadi Gulbadam begim. Albatta Hindol Mirzo ham uning yonida turadi, erkak bo'lgani uchun unchalik aniq qilmadim. Gulbadam begim doim Humoyun Mirzoning yonida bo'ladi. Keyin Humoyunnoma asarida ham ko'rishimiz mumkinki, Humoyun Mirzo qanchalik ko'kka ko'tarib maqtalgan bo'lsa, Komron Mirzo shunchalik yerga urilib, shunchalik unga nisbatan nafrat, alam bilan gapiriladi. Ya'ni uning ayblari ko'proq ochiladi. Humoyun Mirzoni benazir siymo sifatida juda ham ko'kka ko'tarib maqtab, uning ko'p yaxshi sifatlari yodga olinadi. Bu boshqa onaning farzandi. Boshqa onaning farzandi, lekin o'sha tarbiyalovchi onasi bitta. Endi shu o'rinda aytishimiz kerak, bu o'rinda Dildor begimning ham o'rni beqiyos. Chunki Dildor begim ham baribir onasi bilan ko'rishib turgan, muloqotda bo'lgan, u ham o'sha nafrat urug'ini sochmadi bolalarning qalbiga. O'sha sening onang, o'sha sening akang degan yaxshi bir xislatlarni bolalarning ko'ngliga joylaganligi uchun ham ularda nafrat, alam bo'lmadi bir-biriga nisbatan. Mana Gulbadam begimni salohiyati haqida gaplashyapmiz-da, baribir uning mana shu qadar bir iste'dodli bo'lishda onasining roli katta bo'lgan, to'g'rimi? Gulbadam begimning o'z onasi bilan bo'lgan munosabati haqida na Boburnomada, na boshqa bir manbalarda bu haqida alohida to'xtalinmagan, lekin o'sha Mohim begimning tarbiyasiga berilganligi, o'zining Humoyunnomasida ham yozadi. Mohim begimning tarbiyasiga berilganligi va to oxiriga qadar Mohim begim bilan birga yashaganligi haqida gapiriladi va shuning uchundir ehtimol Gulbadam begimning o'sha Humoyunnoma asarida e'tibor beradigan bo'lsak, onasi haqida gapirganda Dildor begim deydi. Ya'ni onam yoki degan ishora bermaydi. Mohim begim haqida gap ketganda Hazrat onam deydi.
Demak, ona sifatida ko'proq u Mohim begimni tan olishini mana shundan ham ko'rishimiz mumkin. Demak, qayerdagi uchraydigan bo'lsa Hazrat onam yoki onam hazratlari degan iboralar bilan Mohim begimga nisbatan ishlatiladi. Ba'zi o'rinda o'sha onasi deb o'sha Dildor begimmi aytdimikan degan ikkilanishlar bilan qayta-qayta o'qiganimda o'sha faqatgina Mohim begimga shu sifatni qo'llaganligini ko'rishimiz mumkin. Endi uning onasi haqida gapiradigan bo'lsak, onasi ham o'sha hali aytganimdek o'sha Temuriy malikalardan hisoblanadi. Hali aytdim, Sulton Mahmud Mirzoning qizi bo'ladi. Asli ismi Soliha Sulton begim. Saroyga kelgandan keyin unga yangi nom berishadi, Dildor begim deb. U ayol ham juda ham oqila, dono va go'zal ayol bo'lgan. Demakki, o'sha kundoshiga o'zining farzandini berib qo'yadigan, o'zining farzandini ishona oladigan darajada bo'lsa, demak uning ham ko'ngli toza va oq ko'ngil, aqlli, farosatli ayol. Shu bilan birgalikda kundoshiga ishonadigan darajada kundoshi ham yaxshi ayol bo'lganligini mana shu misollardan ham ko'rib olishimiz mumkin. Asarlarning ko'pchiligida o'sha tazkiralarda ham aytilishicha, ikkalasining o'rtasida hech qachon ixtilof kelib chiqmagan. Mana Fatima Sulton begim bilan o'rtalarida ixtiloflar bo'lgan. O'sha Komron Mirzoning onasi bilan boshqa qashqalar bilan, lekin o'sha Dildor begim bilan Mohim begim o'rtasida hech qachon na bir musobaqa tarzida yoki na bir mengachi degan tarzda hech qanaqangi bir ortiqcha diqqatvozlik yoki ortiqcha bir-biriga nisbatan bo'lgan kek adovatni ko'rmaymiz. Bular juda ham ahil inoq yashashgan ayollar hisoblanadi. Gulbadan begim Humoyun noma asari bilan mashhur. Ushbu asar bevosita o'sha saroydagi ayollarning bir yashash tarzi haqida hikoya qilinadi deydi. Bu yerda o'sha malikalar yashash tarzi haqida ham bir ma'lumotlar keladimi? Keladi. O'zi mana Gulbadan begim Humoyun noma asari xuddi Boburnomaning yo'nalishida yozilgan, ixcham, ravon va o'qilishga juda ham oson, hazmi yengil asar hisoblanadi. Mana shunisi bilan birga u ko'proq saroyning ichki muhitini yoritadigan, o'sha marosimlar, ayollarning munosabati, har xil mana qarindosh urug'chilik munosabatlari, mana shunga o'xshagan munosabatlarni yoritishga xizmat qiladi. Shuning uchun ham balki Boburnamada tilga olmagan ba'zi bir o'rinlarni o'sha Humoyunnoma asaridan ham topishimiz mumkin bo'ladi. Humoyunnoma asari ham o'zi fors tilida yozilgan. Buni o'zbekchaga, o'sha o'zbekcha tarjimasi va tanqidiy matnini Sabohat Azimjonova nashr ettirganlar. Mana shu jihatlardan ko'rishimiz mumkinki, Humoyunnoma asari Boburnomaning bevosita davomi bo'lishi bilan birgalikda Boburnomada ochilmay qolgan ko'plab jihatlarni ochib beruvchi yana bir kalit bo'la oladigan asar hisoblanadi. Bu hamma davrda bo'ladigan holat, shu onalar yaxshi bo'lgan bilan o'sha tarbiyani keyingi holatda bir buzilishi yoki o'sha farzandni boshqa bir yomon yo'lga yurishda atrofdagilarni hissasi, ta'siriga tushib qolishi ham bor, to'g'rimi? Ta'siri kuchli bo'ladi. O'sha tomondan Kamronni bir to'g'ri tushunish kerakdir balki o'sha joyda. Komron Mirzo, endi ko'p aytaman, Komron Mirzo yomon odam bo'lmagan. Komron Mirzo agar mana ko'p gap yuradi, chiroyli g'azal yozadigan, chiroyli rasm chizadigan san'atkor odamning ko'ngli yomon bo'lishi mumkin emas degan bir tushuncha yuradi. Men adabiyotshunoslikda, san'atshunoslikda Komron Mirzoning yozgan g'azallari, uning keltirgan tashbihlari, uning dardu hasratlarini bilgan odam uni yomon odam bo'lganligiga ishonmaydi. Lekin yana bir narsani e'tirof etgan bo'lardim. Aynan kuni kecha ko'rib chiqdim Bobur Mirzoning Humoyun Mirzoga va Komron Mirzoga yozgan maktublarini. Keyin e'tiborimni tortgan narsa shu bo'ldiki, Bobur Mirzo Komron Mirzoga xat yozganda doim undan ko'ngli to'lishini, u bilan faxrlanishini yozgan ekan. Mana aytadiki, sen deydi eshitishim bo'yicha deydi, kitoblarga juda ko'p ruju qo'yibsan deydi. Ko'p o'qiyotgan ekansan deydi. Shunday farzandim borligi bilan faxrlanaman men deydi. Demak, mana shunda Komron Mirzoni o'ziga o'xshagan jihatlari borligini ko'rib, Bobur Mirzo juda ham ko'p sevinganligini ko'rishimiz mumkin. Humoyun Mirzoga yozgan maktubini o'qib ko'rib chiqqanimda shu narsani sezdimki, Humoyun Mirzodagi dabdabavozlikka bo'lgan intilishlarni juda ham qoralab o'tganligini.
xat yozibsan deydi, xatingni deydi o'zing o'qib ko'rmabsan deydi. Agar o'qiganingda o'qiy olmagan bo'lar eding, tushunmagan bo'lar eding deydi. Bundan keyin shunaqangi xat yozginki deydi, o'zingga ham tashvish kam bo'lsin, o'quvchiga ham kam bo'lsin deb mana shu jihatlardan tanbehlar berib turganligini ham ko'rishimiz mumkin. Endi mana shu farzandlar o'rtasidagi bo'lgan ziddiyatlarga ham onalarning aralashuvi bilan ko'plab yaxshi yakunlar topilgan, opalar, singillarning aralashuvi ham ko'plab ijobiy natijalarni bergan. Bizga ma'lumki, o'sha Bobur Mirzo avlodlarining hayotida ham, faoliyatida ham o'sha ayollarning o'rni beqiyos bo'lgan. To'g'rimi? Ana shunday rafiqalardan biri, malikalardan biri desak bo'ladi, Nurjahon Begim. Nurjahon Begim. To'g'rimi? Ular haqida qanday ma'lumotlar aytishingiz mumkin? Bilasizmi, Nurjahon Begim haqida gapirganda juda ham ko'p ziddiyatli, bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan fikrlar juda bisyor. Nurjahon Begimning asl ismi Mehriniso bo'ladi, kelib chiqishi Eroniylardan va o'sha Boburiylar saroyiga xizmatga keladi ota-onasi va ikki xil qarash bo'ladi. O'sha Jahongir Shoh avval Shahzoda Salim bo'lgan, taxtga chiqishdan avval Shahzoda Salim uning ko'rib qolib oshiq bo'lib qolgan. Bunga Akbar Shoh qarshi bo'lib, boshqa bir odamga, ya'ni Sherafkanxon degan odamga turmushga berib yuborgan. Lekin baribir bular oxiri topishdi degan bir xil qarash ham bor. Ikkinchi bir qarashdagilar aytadiki, yo'q, bular o'rtasida hech qanaqa munosabat bo'lmagan, to'g'ri qarshilik bo'lgan. Turmushga chiqqandan keyin ma'lum vaqt o'tgandan keyin eri Sherafkanxon vafot etadi va uni saroyga olib kelishadi. Saroyga kelgach, yana tabiiyki, bunga yana Shahzoda Salimning ko'zi tushadi va uni keyingi xotinlikka oladi. Endi o'sha Mehriniso Begim bu juda ham bir kuchli, juda ham irodali, tadbirli, zukko ayol bo'lgan. Ham uning go'zal ayol bo'lganligi haqida ham alohida bir juda ham chiroyli tasvirlar beriladi. Uning zukkoligi shundaki, har qanaqangi mushkul vaziyatdan osonlik bilan chiqib keta olgan shaxs bo'lgan. Shu bilan birgalikda u toju taxtni juda ham hukmronlikni juda ham yaxshi ko'rgan. Boburiylar hayotidagi eng kuchli malikalardan biri shu bo'lgan. Toj taxt talashida ham, umuman nimasiga turmush o'rtog'iga bo'lgan mehr muhabbatida ham, tadbirli, har xil vaziyatlardan chiqib ketish holatida ham kuchli shaxs bo'lgan. Bu Akbar Shohning kelini. Akbar Shohga kelin bo'ladi, Shahzoda Salim Jahongir Shohning xotini bo'ladi. Jahongir Shoh aytishadiki, o'sha Nurjahon Begimga uylangandan keyin boshqa hech kimga qaramagan. O'sha juda ham rashkchi, juda ham bir kuchli ayol bo'lganligidan hech qachon o'ziga umuman olganda shu bilan cheklangan bo'lgan ekan. Manbalarda aytiladiki, bir safarga chiqishganida dushmanlar hujum qilishadi va o'sha Jahongir Shohni asirga olishadi. Mana shu jarayonda orqasida shuncha qo'shin tursa-da, boshqa qilsa-da, hech kim borib Jahongir Shohni qutqarishga jazm eta olmay turgan paytida, shunda anaqa filni ustiga chiqib, o'sha Nurjahon Begim filning ustiga chiqadi va qilich bilan shunaqangi bir vajohat bilan dushman tarafga qarab boradiki, ular beixtiyor Jahongir Shohni qo'yib yuborishadi. Mana shu yerda turmush o'rtog'ini hayotini ham saqlab qolganligini ko'rishimiz mumkin. Shunchalik dovyurak malika bo'lgan. Endi uning o'sha Nurjahon ismi kelib qolishiga e'tibor beradigan bo'lsak, birinchi Nurmahal Begim deb nom qo'yishadi, ya'ni saroyning nuri degan nom berishadi. Buning o'sha oqilaligi, donoligi uchun keyinchalik Nurjahon, ya'ni jahonning chirog'i degan ma'noda ism beriladi, lekin o'sha ismini oqlaydi. Oqilaligi, donoligi bilan. Faqat uning yaxshi taraflari tadbirli ayol bo'lgan dedik, ixtirochi ayol ham bo'lgan. U gulobni yaratgan, ya'ni guldan olinadigan suvni yaratgan. Shu bilan birgalikda suvi Jahongiri yoki atiri Jahongiri deydi, atir kashf qilgan. Ya'ni erining nomida atir kashf etadi va butun dunyoga mashhur bo'lib ketadi. Mana shu atiri, mana shunaqa jihatlari bilan bu juda ham bir e'tiborli shaxs hisoblanadi. San'atkorligiga e'tibor beradigan bo'lsak, u shunaqangi chiroyli rasm chizgan ekanki, bir qarab qo'ygan odamini xuddi o'zidek qilib chizib bera olgan ekan. Hattoki o'zining jiyani Arjumand Bonuni o'sha o'gay o'g'liga olib bermoqchi bo'lganda Shahzodaga o'zi rasmini qo'lda chizib Shahzodaga ko'rsatgan ekan. Va mana shu qiz sizga olib bermoqchi bo'lgan qizimiz deganda, keyin hamma tasavvurga ega bo'lgan ekan. Juda ham iqtidorli, juda ham bir noyob siymolardan biri bo'lgan. Yana bir jihatlari borki, u toj taxtga shu darajada mukkasidan ketadiki, Jahongir Mirzo hattoki unga nisbatan oltin tanga ham ixtiro qilishadi, zarb etishadi va keyin muhrda
bu ham muhr qo'yish, ya'ni shohning farmonlariga muhr chekish va o'zi farmon chiqarish huquqiga ham ega bo'ladi. Demak, qayerdadir Nurjahon begim nomidan farmon chiqadigan bo'lsa, podshohning farmoniga teng farmon sifatida ko'rilib, ijrosi amalga oshiriladigan farmon bo'ladi. Mana shu daraja davlat tepasiga, hokimiyat tepasiga chiqqan ayol hisoblanadi. Bu yo'lda endi har holda hokimiyat bo'lgandan keyin qon to'kilishlar bo'ladi, qanaqa ziddiyatlar bo'ladi va hokimiyatdan tushmaslik uchun o'zining o'sha birinchi eridan bo'lgan Lodila begim degan qizini o'sha Jahongir shohning 4-chi Shahriyorxon degan o'g'liga turmushga beradi va taxtga Jahongir shoh qarib qoldi, o'sha yaramay qoldi, qachondir taxtning egasi boshqa bo'lishi kerak. Hokimiyatni saqlab qolish uchun o'zining qizini o'sha Jahongir shohning 4-chi o'g'liga beradi. Demak, Dilafruz o'gay o'g'lini kuyov qilib olgan ekanda. Nurjahon begim o'sha toju taxt payida bo'lgandan o'zining qizini o'gay o'g'liga turmushga beradi. Bu narsa tarixda juda ham ko'p uchraydi. O'sha malikalarni begona joyga bermaslik uchun o'gay o'g'ilga qizini yoki o'zining qiziga o'gay o'g'lini bilan turmush qurdirish holatlari ko'p uchraydi va mana shunaqa qilib Lodila begimni Shahriyorxonga turmushga beradi. Shahriyorxon juda bo'shbayov bo'ladi, juda ham sodda bo'ladi. Bu boshqa bir shijoatli shahzodalarga nisbatan ancha bo'sh hisoblanadi. Ana o'shaning uchun ham mana shu shahzodani taxtga chiqarish evaziga hokimiyatini saqlab qolmoqchi bo'ladi. Bu albatta tarixiy manbalarda keltirilgan ko'pchiligi. Mana shu urinishi uni oxirida bekor ketadi. Shaxs bilardiki, o'sha Nurjahon begim agar Xurramshoh taxtga chiqsa, shahzoda Xurram taxtga chiqadigan bo'lsa, u juda ham kuchli, irodali shaxs, birovning yetagiga muhtoj bo'lmaydi va o'zi mustaqil bo'ladi. Men hokimiyatdan ketaman degan to'g'ri gumonda bo'ladi va o'sha gumoni tasdiqlanadi. Ko'plab jangu jadallardan keyin o'sha shahzoda Xurram Shohjahon nomi bilan taxtga chiqadi va buni hokimiyat ishlaridan chetlatadi. Nurjahon begimni umrining oxirigacha o'sha bir saroyda boshqa bir til bilan aytganda rohat farog'atda yashaydi, lekin o'zi xohlagandek turmush kechirmaydi. Ya'ni toju taxt, hokimiyat, hukmronlik jihatlarini qo'ldan boy beradi. Endi aslida olganda shahzoda Xurram ham unga begona emas, u ham uning kuyovi edi, chunki akasining qizini shahzoda Xurramga kelin qilib olib bergan bo'lardi. Lekin baribir Xurram, o'sha shahzoda Xurram yetuk bir siyosatdon bo'lganligi uchun uning yetovida yurishni ma'qul ko'rmaydi va o'zi mustaqil podshoh bo'lib taxtga chiqadi. Shu bilan Nurjahon begimning hokimiyat ustidagi yurishlari, faoliyatiga nuqta qo'yiladi. Menimcha Boburiy malikalar haqida gap ketganda Mumtoz Mahal begim haqida gapirmaslikning iloji yo'q. Biz uni shu Toji Mahal, o'sha mashhur saroyning qurilishiga sababchi bo'lgan ayol sifatida ham yaxshi bilamiz, lekin u haqida boshqa bir tarixda ma'lumotlar ko'p bo'lsa kerak deb o'ylayman. Keling, ana shu Mumtoz Mahal begim haqida hozir gaplashsak. Albatta, Mumtoz Mahal begim bu butun dunyo ahliga tanilgan siymo hisoblanadi. Ko'pgina jihatlari bilan bu ayol haqida gapirganda ham uning benazir go'zal bo'lganligi haqida gapiriladi. Shu bilan birgalikda tarixiy manbalarda aytiladiki, juda ham xudojo'y bo'lgan ekan. Mumtoz Mahal begimning asl ismi Arjumand Bonu, bu o'sha Nurjahon begimning akasi Osafxonning qizi hisoblanadi. Buning ham juda ham oqila ayol bo'lganligi, ko'pincha Xurramshoh bilan Jahongir shoh o'rtasida doimiy mojarolar bo'lgan, o'sha toji taxt mojarosi bo'lgan. Mana shu mojarolarda ota o'g'ilni bir-biriga yaqinlashtirishga, o'sha o'rtadagi mojarolarni hal qilishga, umuman tushunmovchiliklarni bartaraf etishga harakat qilgan shaxs hisoblangan. Mana shu jihatdan Jahongir shoh ham o'sha Arjumand Bonuni juda ham yaxshi ko'rgan. Ba'zi paytda jangu jadalda Xurramshoh o'sha Shohjahon jangga ketgan vaqtlarida buni ko'nglini olish uchun aytadiki, biror bir sayohatga chiqing yoki boshqa bir joylarga boring degan takliflarni beradi. Bir kuni aytadiki, bir qulni o'ldirilishi jarayoni bo'ladi. O'sha fil bosib o'ldirilishi kerak bo'ladi. Mana shu joyga yuring birga, o'sha tomosha qiling, ko'nglingiz yoziladi deydi. Mana bu narsa odatiy hol hisoblanadi. Xohlagan malika borib mana shu jarayonni ko'rishi mumkin bo'ladi. Ammo tabiatdan ko'ngli bo'sh, e'tiqodi juda ham mustahkam bo'lgan o'sha Arjumand Bonu aytadiki, agar homiladorlikda ko'zi kimga yoki nimaga ko'proq tushsa, nimadan ko'proq ta'sirlansa, farzandi o'sha narsaga o'xshab qolar ekan. Ma'zur tuting, men filni ko'ra olmayman deb o'sha o'ldirilish jarayonini ko'rmoqchi bo'lmaydi va mana shunaqa bir bahona bilan jangga bormaydi. O'sha qul bilan filning jangiga bormaydi. Ma'lumotlarda aytiladiki, o'sha jangda qul fildan g'olib kelgan ekan keyin.
o'sha Arjumand Bonu bormagan jangda. Keyin Arjumand Bonu doimo o'sha Shohjahonni borida ham, yo'g'ida ham juda ham Shohjahonni hurmatini joyiga qo'ygan, doimo o'sha Shohjahonni manfaatlari yo'lida xizmat qilgan ayol bo'lgan. Farzandlarini yaxshi tarbiyalashda, farzandlari juda ham oqil va dono bo'lishadi. Qizlardan juda ham ko'plab shoir va shoiralar chiqqan hisoblanadi. Mana shunaqa yaxshi tarbiyalar bergan ayol hisoblanadi. Ammo umri juda ham qisqa bo'ladi va o'sha 14-farzandini dunyoga keltirayotganda vafot etadi. O'sha vafot etayotgan jarayoni haqida ham juda ham bir ta'sirli gaplar yozilgan tarixiy satrlarda aytiladiki, men o'laman, Xurramni chaqiring oldimga deydi. O'sha boshqa bir joyda bo'lgan Shohjahonni olib kelishadi. Olib kelishganda ikkalasini bir xonaga qo'yishadi-da, xizmatkorlar chiqib ketishadi. Oradan 1 soat o'tadi, qanchadir vaqt o'tadi, jimjitlik. Keyin sekingina Sattiniso degan buning o'sha Mumtoz Mahal begimning xizmatkori ayoli bo'ladi. O'sha kirib sekingina qarasa, allaqachon Mumtoz Mahal begim vafot etgan va uning oldida Shohjahon hushsiz yotgan holatida topishadi. Mana shu jarayonni o'sha Sattiniso tilidan aytilgan o'sha tarixiy manbalarda juda ham ta'sirli holat edi. Endi shohimiz ham bo'lib qolmasa edi degan gumonda bo'ldik degan mazmunda gaplar keladi. Undan keyin Shohjahon boshqa turmush qurmaydi va faqatgina o'sha yorining xayoli bilan yashashga xizmat qiladi. O'limidan oldin Mumtoz Mahal begim vasiyat qiladiki, menga butun dunyo ahliga mashhur bo'ladigan maqbara qurdiring deydi va qizi Jahonoro begimga aytadiki, ukalaring senga omonat. Ukalaringni boshiga umuman har xil balolardan asrash sening zimmangda deb o'sha ikkita vasiyati bilan ketadi. Endi ikkala vasiyat ham amalga oshadi uni va dunyoga mashhur bo'lgan o'sha muhabbat va go'zallik siymosi hisoblangan Toj Mahal vujudga keladi va aytishadiki, Shohjahon umrining oxirigacha bo'lgan davrda faqatgina o'sha Toj Mahalga termulib o'tirishni yaxshi ko'rgan ekan. Toji taxt, boshqa ishlardan ham anchagina ko'ngli sovigan Shohjahon faqatgina o'sha Toj Mahalga termilib, unda o'sha o'zining Mumtoz Mahalning qiyofasini ko'rib yashagan ekan. Mumtoz Mahalning vafotidan keyin ancha vaqtgacha tuzam totmaydi. Shohjahon juda ham siqiladi, tushkunlikka tushadi, saltanat ishlarini ham hamma ishlarini yig'ishtirib o'zlatga chekinib faqatgina yotadi. Mana shu jarayonda yana bir siymo o'sha anaqaga keladi, sahnaga keladi. Bu Jahonoro begim. Jahonoro begim otasiga juda ham ko'p mehribonchilik qiladi. O'sha u ham juda ham kuchli siyosatdan hisoblanadi-da. Otasini o'sha dunyoga qaytadan qarashga, umuman hokimiyat ishlari bilan shug'ullanishga, o'zini qo'lga olishga shu ayolgina ko'ndiradi. Mumtoz Mahal begim vafotidan keyin ularning farzandlarining taqdiri qanday kechadi? Umuman katta qizlari o'sha ona vasiyatini oqlaydimi? Oqlaydi. O'sha katta qizlari Jahonoro begim. Bu Jahonoro begim juda ham bir yetuk siymo hisoblanadi. U ham umuman Boburiy malikalarning chekiga tushgan, shunaqangi bir kuchli, dono va iqtidorli bo'lish. Bular hammasi bir-biridan qolishmaydigan darajada dono bo'lishadi. Jahonoro begim ham shulardan qolishmaydi. Uning o'sha onasi bor paytda juda ham bir rohat farog'atda yashaganligini, otasi onasiga masalan oyiga 1000 dinordan maosh tayinlagan bo'lsa, bu Jahonoro begimga 700 dinordan maosh tayinlaydi. Bu degani qizini o'sha zebu javohirlarga ko'mib tashlagan edi. Deydi, juda ham bir haqiqiy malikalarga xos, beg'am, betashvish hayotini yashaydi. Ammo onasini o'limidan keyin uning boshiga juda ham ko'p ishlar tushadi. Ya'niki ko'p ishlar deganim, otasining o'sha kasalmand bo'lib qolishi, ukalarining nisbatan katta bo'lib qolgan ukalarining biri-biriga qarshi jang qilish, umuman kelishmasligi, chiqishmasligi. Mana shu masalalar Jahonoro begimni juda ham ko'p qiynaydi. Ukalarini ko'pchiligini Avrangzeb, ya'ni bir ukasi Avrangzeb tomonidan bir xili o'ldiriladi, bir xillari surgun qilinadi. Bitta ota-onadan bo'lgan farzand bo'lsa-da, o'sha hokimiyat talashib juda ham bir qiyin kunlarni boshdan kechiradi. Jahongir keyin Avrangzeb mirzo o'sha taxtga chiqqandan keyin otasini bitta anaqaga qamaydi, saroyga. Qamab o'sha tutqunlikda saqlay boshlaydi. Jahonoro begim juda ham ko'p kurashadi. O'sha ukalarini birlashtirishga, ularni umuman jang jadal qilmaslikka, bir yoqadan bosh chiqarishiga juda ham ko'p urinadi, ammo hech kim uning gapini olmaydi. Oxiri dunyodan qo'l siltagan Jahonoro begim o'sha xasta otasiga
g'amxo'rlik qilishga o'tadi. Faqatgina o'sha Jahon Oro begim oxirgi kunlarda Jahongir shohga e'tibor bergan, o'sha ovqatlargacha yedirib qo'ygan, parvarishini qilgan malika hisoblanadi. Yana bir jihatni aytib o'tishim kerakki, Jahon Oro begim turmush qurmaydi. Dunyodan toq o'tadi. O'sha onasining vasiyatiga amal qilib, ukalariga qaraydi, otasiga qaraydi. Umuman o'sha saltanatni, mamlakatni barqarorligi yo'lida ko'plab ishlar qiladi. Uning o'sha saroylar qurdirganligi, bog'lar qurdirganligi haqida ma'lumotlar bor. Bundan tashqari yetuk shoira va falsafiy mushohadaga ega bo'lgan shaxs bo'lganligi uchun falsafiy risola ham yozganligi, Sohibiyya degan risola yozganligi ham bizga ma'lum. Bizgacha yetib kelgan. Bularning ko'pchiligi bizgacha yetib kelmagan, lekin nomi ma'lum. Ko'pchiligi, mana yana aytishim kerakki, bularning ko'pchiligi forschada yozilgan va dunyoning turli bir burchaklarida yotgan manbalar hisoblanadi. Bularni o'rganish ham jiddiy bir tadqiqot talab qiladigan ishlar hisoblanadi. Mana shu jihatdan olganda ham Jahon Oro begim ham bir qiziqarli siymodir. Uni ham bir yaxshilab tadqiq qilish oldimizga turgan vazifalardan biri hisoblanadi. Mana siz Jahon Oro begimni dilbar g'azallar yozganligi haqida gapiryapsiz-da, lekin Boburiy malikalar ichida Zebiniso begimdek g'azal yozadigan bir malika bo'lmagan bo'lsa kerak. Nima dedingiz? Keling, hozir Zebiniso begim haqida gaplashsak. U haqiqiy ijodkor bo'lgan menimcha. Albatta. Zebiniso begim bu Boburiy malikalar ichida bir chaqnab turgan yulduz yoki quyosh kabi bir shaxs hisoblanadi. Juda ham bir serqirro ijodkor hisoblanadi. G'azallarining o'zi bir olam. Juda ham bir ishqqa, hijronga, umuman tabiat har qaysi mavzuga yozganda umuman jon kiritib yuboradigan darajada dilbar g'azal yozgan shaxs hisoblanadi. Zebiniso begimning undan tashqari bir falsafiy asarlari ham yoki risolalari ham borligi bizgacha ma'lum. Zebiniso begim yoshligida o'sha Avrangzeb Mirzoning qizi hisoblanadi. E'tibor beradigan bo'lsak, qaysi shohki, o'sha Boburiylardan qaysi shohki taxtga chiqsa, yo uning ayoli, yo uning qizi ijodkor, oqila, dono bir shaxs sifatida maydonga chiqa boshlaydi. Demak, o'sha Jahon Oro begimdan keyingi bir mashhur siymo bu o'sha Zebiniso begim hisoblanadi. Zebiniso begim ham yoshligidan juda ham bir g'azalga, she'riyatga o'ch bo'ladi. Otasiga juda ham bir otasini suyanchi bo'lgan farzand hisoblanadi bu ham. Mana shu jihatdan otasi uning qiziqishlarini hisobga olib, alohida tarbiyachi yollaydi. Bunga she'rdan, o'sha ilmdan saboq bering deb. Va mana shu tarbiyachisining ham roli katta bo'ladi-da, juda ham bir yutuq shoira bo'lib chiqadi. Endi Zebiniso begim haqida ham juda ham ko'pgina fikrlar yuradi. Ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra Zebiniso begim saroyda vazir bo'lib ishlaydigan bir kishini yaxshi ko'radi. U yigit ham bunga befarq bo'lmaydi, ammo otasi bu nikohga rozi bo'lmaydi. Ya'ni o'zining jondan ortiq ko'rgan, o'sha javohir sifatida qabul qilgan qizini qandaydir bir kishiga bergisi kelmaydi va ba'zi manbalarda o'sha yigitni qatl qilganligi haqida ma'lumot uchraydi. Ba'zi birlarida o'sha bog'da ikkalasi uchrashgan vaqtida qozonning ichiga kirib oladi qo'rqqandan yigit. O'sha qozonni ustiga qopqog'i yopilgan holat turganda shohga chiqib olib, tagidan olov yoqasan degan buyruqni bergan degan ma'lumotlar ham uchraydi. Bu rivoyat bo'lsa kerak. Endi kimdir rivoyat deydi, kimdir tazkiralarda kelgan deydi. Bu asos borligi yoki yo'qligi haqida ma'lumot yo'q, lekin shunisi aniqki, Zebiniso begim ham turmush qurmagan. G'azallarida o'sha ishq, hijron mavzulari ufurib turgan shoira hisoblanadi. Bundan tashqari ham uning ham hayoti Jahon Oro begimga o'xshalib, o'sha aka-ukalar o'rtasidagi o'sha mojarolar, ziddiyatlarga aralashish, ularni tinchitishga harakat bo'lgan holatlar uchraydi, ammo o'sha otasi tomonidan keyinchalik uning ham o'sha o'g'li Akbar, uni ham o'g'lining ismi Akbar bo'ladi. Akbarga qo'shilib, menga qarshi nima xiyonat qildilaring degan ayblov bilan bitta saroyga buni ham o'sha qamashadi va uy qamog'ida yashashga majbur bo'ladi. Mana shu jihatlar buning hayoti juda katta iz qoldiradi va falsafiy dunyoqarashni kengaytirib yuboradi. Ya'ni har kimga ishonaverish kerak emas. Umuman mana senga jannat deb qo'lda tutib turgan bo'lsa ham ishonma degan baytlar uchraydi va falsafiy asarlar mana shu jarayonda yoziladi. Mana shunaqangi bir qiyinchilikda, o'sha ruhiy mustaqillikda emas, ruhiy tutqunlikda yashagan shaxs hisoblanadi. Zebiniso begimdan bizga 8000 dan ortiq g'azali bor devon yetib kelgan, ammo hali men aytgan falsafiy devonlari yoki risolalari bizgacha yetib kelmagan. Ta'kidlashimiz kerakki, bularning hammasi fors tilida yozilgan, o'sha zamonning tili bo'lgan. Forschadan o'zbekchaga qilingan kamgina tarjimalari mavjud.
lekin O'zbekistonda bu o'sha fanlar akademiyasiga qarashli o'sha Sharqshunoslik qo'lyozmalar institutida bu asarlarning qo'lyozmalari saqlanadi. Bular ham alohida o'rganishni kutib turgan mavzular hisoblanadi. Aytingchi, qaysi Boburiy malika haqida ko'proq afsona rivoyatlar qolgan? Boburiy malikalarning o'sha umuman taxt tepasida turgan, umuman yuqoridagi shaxslar haqida doimo ko'plab yaxshi yomon mazmundagi rivoyatlar juda ham ko'plab uchraydi. Hali aytganimdek, Zibinso begim haqida juda ham ko'p rivoyatlar, juda ham ko'p afsonalar yuradi. Hozirgi kungacha bir ikkitasini hozir mana tilga ham oldim. Demak, uning sevgisi, yetisha olmaganligi, mana shunaqa bo'lgan munosabatlar haqida juda ham ko'plab rivoyatlar uchraydi. Bulardan tashqari Mumtoz Mahal begim haqida ham juda ham ko'plab rivoyatlar, ko'plab afsonalar bor. Bulardan tashqari hattoki bir hind yozuvchisi o'sha uning xizmatchisi Sattiniso nomidan bir roman yozadi. O'sha roman ham faqat o'sha xizmatchisi tilidan yozilgan bo'lsa-da, boshidan oxirigacha Mumtoz Mahal begimga atalgan roman hisoblanadi. Bu romanning ichida ham haqiqatga mos keladigan o'rinlari bor, mos kelmaydigan o'rinlari ham bor. O'sha yerda ko'plab Mumtoz Mahal begim haqidagi ma'lumotlarning ko'plab ana o'sha romandan olishimiz mumkin. Endi bu bizgacha yetib kelganlari. Endi hindlarda undan ham ko'proq bo'lsa kerak, chunki har bir borgan odam o'sha Toj Mahalga albatta boradi va mana shu borganda biri-biriga mos kelmaydigan, biri-biriga hattoki to'g'ri ham kelmaydigan rivoyatlar, afsonalar aytilib, o'sha kelayotgan o'sha sayyohlarni zeriktirmaslik. Umuman ba'zi paytlar ba'zi bir rivoyatlar eshitiladiki, haqiqatga umuman mos kelmaydi. Mana shunaqa rivoyatlar ko'p. Mumtoz Mahal begim va Zibinso begim haqida eng ko'p xalq orasida rivoyatlar, afsonalar to'qilgan hisoblanadi. Bularning ko'pchiligi mana Zibinso bilan bog'liq bo'lgan afsonalarni aytadigan bo'lsak, ko'pchiligi Zibinso begim va uning otasi o'rtasidagi ziddiyatlarga bag'ishlangan. Otasi o'sha nikohga rozi bo'lmaydi yoki otasi uning she'r yozishiga qarshi chiqadi degan rivoyatlar bo'ladi. Yana shuni ham aytishim kerakki, xalq orasida ham, ilmiy manbalarda ham Zibinso begimning maxfiy taxallusi bilan g'azal yozganligi ham ma'lum. Mana shu haqida ham ba'zi bir anaqalar yuradi, qarashlar yuradiki, otasi she'r yozishini taqiqlaganligi uchun bu maxfiy degan taxallus bilan yozgan degan qarash ham yuradi. O'sha demak, maxfiy degan shu so'z o'zi taxallus rolini o'ynagan. O'sha Zibinsoga qo'ymagan, Zibinso deb qo'ygan taxallusli she'rlari ham bor, g'azallari ham bor va maxfiy deb yozgan degan qarashlar ham bor. O'sha devoni maxfiy degan bir kattagina devonni o'sha Zibinso begimga nisbat berishadi. Lekin yana izlanishlar natijasida shu narsani ham ko'rishimiz mumkinki, Nurjahon begim ham maxfiy taxallusi bilan g'azal yozgan. Demak, ikkala qaysi biriga tegishliligi noma'lum yoki bo'lmasam o'sha ikkalasi ham bir xil taxallus bilan yozganmi yoki bo'lmasam o'sha bitta odam yozgani ikkalasiga nisbat beriladimi? Mana bu ham alohida bir tadqiqot talab qilinadigan ish hisoblanadi. Lekin har bir so'z ortidan butun rivoyatlar, afsonalar kelib chiqishiga sabab bo'lgan jihatlardan biri hisoblanadi. O'sha davrga xos malikalarni yashash tarzi qaysi bir jihat bilan farqlanib turadi? Siz masalan nazaringizda. Malikalarni yashash tarzida oddiy xalqdan farq qiladigan jihatlari ko'pchilik aytadi, malikalarga oson, lekin malikalarga juda qiyin bo'lgan. Ular har bir sohani mukammal egallashi kerak. Ot chopishda benazir bo'lishi kerak, o'zini tutishda, kiyinishda, mana otasi bo'lsa-da podshohning oldida o'zini tutish odobi yoki o'zidan quyi bo'lgan vakillarning oldida o'zini tutish odobi, mana shunaqa ko'pgina jihatlar tinimsiz ularga o'rgatib borilgan. Mana o'sha Humoyunnoma asarida keladiki, 3 yoshlar atrofidagi Gulbadan begim podshoh otasining oldiga ko'rgani kelganida birinchi iymanib chetga qo'lini qovushtirib ta'zim bilan turadi. 3 yoshli qizni mana shunaqa turishga o'rgatish uchun qanchalik mashaqqat qizi ham chekkan, uning xizmatchilari ham qanchalik mashaqqat bilan mana shuni o'rgatishgan. Mana shu lavhalarni ko'rganda hozirgi mana bolalarimiz ko'z oldimga kelib, demak malikalar unchalik oson hayot kechirmagan. Ular hayoti faqat rohat farog'at yeb ichishdan iborat bo'lmagan. Ular ham tinimsiz, muttasil o'qish, yozish, mehnat qilish bilan shug'ullangan va mana shuning evaziga o'sha Boburiy malikalarimiz, dunyoga mashhur bo'lgan Boburiy malikalarimiz ham yetishib chiqqan. Endi aytingchi, Boburiy malikalar haqida kengroq, batafsil ma'lumot olaman deganlar uchun qaysi bir manbani siz taklif qilgan bo'lardingiz, tavsiya qilgan bo'lardingiz?
aynan hozirgi kunda mualliflari, har xil mualliflar ostida Temuriy malikalar, Boburiy malikalar yoki bo'lmasam Boburiylar shajarasi, ijodkor Boburiylar degan ko'plab kitoblar bor hozir. Ularning barchasida ba'zi birlarida o'sha bir yoqlamalik uchraydi. Aynan faqat ijodkorlarni olgan, siyosiy faoliyatiga e'tibor bermagan yoki faqat siyosiy faoliyatiga e'tibor berilgan u ijodkorligi qobiliyatiga e'tibor berilmagan va manbalarda har xil ijodkorlar keladi. Mana shu nomdagi manbalar o'sha Temuriy malikalar, Boburiy malikalar, Temuriylar avlodiga o'xshagan manbalarning ko'pchiligida o'sha bular haqida ma'lumotlar olishimiz mumkin. Keyin yana bir narsani aytishimiz kerak. Hali Jahongir Shoh haqida gaplashdik. Jahongir Shohning o'zi ham o'sha Tuzuki Jahongiri degan asar yozgan. O'sha o'zining hayoti, boshdan o'tkazganlari haqida yozgan. Mana shu asarida ham o'zigacha bo'lgan va o'zining davridagi malikalar, shahzodalar haqida ko'plab ma'lumotlar olishimiz mumkin. Ayniqsa Nurjahon begim haqida qimmatli ma'lumotlar shu asarda ham uchraydi. Qarang, Boburiy malikalar, umuman Boburiylar sulolasida bir e'tibor qaratilganmi shu shajarani bilishga? Albatta, Boburgacha bo'lgan davrda ham mana Bobur aytamiz, 5-avlod bilan Timurga borib tutashadi. 12-avlod bilan agar xotiram pand bermayotgan bo'lsa, 12-avlod bilan Chingizxonga borib tutashadi deymiz. Bobur o'zigacha bo'lgan mana shu bosqichlarni hammasini bilgan. Keyingi nabiralar ham, keyingi farzandlar ham, avlodlar ham shunday qilgan. Albatta, mana Bobur o'ziga mana qanaqa sifatida eng oliy siymo sifatida Timurni olgan bo'lsa, ularning avlodlarining nazarida eng oliy siymo bu Bobur Mirzo hisoblangan. Men Boburning nevarasiman yoki bo'lmasam birortasi mana shu Hazrati Boburga o'xshar ekan degan bittagina e'tirofni o'zi ularni juda ham sevintirib yuborgan. Mana shunaqa Bobur Mirzo ular uchun eng kuchli va eng asosiy o'xshashi kerak bo'lgan shaxs hisoblangan. Nechinchi avlod bilan borgan bo'lsa-da, men masalan Jahongir Shohni avlodiman yoki men Akbar Shohni avlodiman degan nazar bilan qarashmagan. Hammasi men Boburiylardanman, men Bobur avlodiman. Ayollari ham, erkaklari ham hammasi o'sha Bobur siymosi ular uchun asosiy bo'lgan. Mana nechinchi avlod bilan Zibinso begimga boradigan bo'lsak ham, Zibinso begim ham o'zini Boburga o'xshatgan joylari bor. Men deydi, katta bobom deydi Boburga o'xshaydigan xislatlari bor degan qarashlar beriladi. O'zi ham boburona bir baytlar bitganligini ham ko'rishimiz mumkin. Yana Zibinso begim haqida gapirganda yana bir narsani aytish kerak. Bekorga bunchalik benazir siymo bo'lib tug'ilmagan. U mana ota tomonidan Boburiylardan, ona tomoni ham uni Xonzoda begimning avlodlaridan hisoblanadi. Ya'ni Dilraso begim o'sha Zibinso begimning onasi bo'ladigan bo'lsa, u o'sha Xonzoda begimning avlodi. Ya'ni nechinchidir nevarasi hisoblanadi. Ikki taraflama Boburiy. Mana biz Husayn Mirzo haqida gapirganda Karimut Tarafayn degan terminni qo'llaymiz. Ya'ni ikki taraflama buyuk. Onasi ham Temuriylardan, otasi ham Temuriylardan edi. Deymiz. Mana shu jihatdan Zibinso begim ham ikki taraflama Boburiy bo'lgani uchun ham Karimut Tarafayn desak ham bo'ladi. Mana Boburiy malikalar haqida gaplashyapmiz. Ko'pchilik malikalar haqida ma'lumot ham berib o'tdik, lekin shular qatorida yana qaysi ayollarni qo'shgan bo'lardingiz, tilga olgan bo'lardingiz? Men ikkita siymo haqida gapirishni istardim. Komron Mirzo taxtdan chetlangandan keyin uning farzandlari haqida ham yetarlicha ma'lumotimiz yo'q. Lekin uning Gulruh begim degan qizi juda ham yetuk shoira bo'lganligi haqida tarixiy tazkiralarda ma'lumot uchraydi. Mana bu ham tadqiqot talab qiladigan. Mening o'ylashimcha, o'sha agar Komron Mirzoning qizi bo'lsa, Komron Mirzodek yetuk shaxs bo'lgan bo'lsa, u ham Boburning nevarasi, u ham juda chiroyli g'azal yozgan, bir chiroyli dilbar shoira bo'lgan bo'lishi kerak. Keyin shular qatorida Zibinso begimning singlisi Zinatniso begim haqida ham gap ketadi va o'sha Zinat begim ham yaxshigina shoira bo'lganligi aytiladi va ular turmushga chiqqandan keyin ko'pchiligi o'sha ijodni yig'ishtirib qo'yganmi, nimagadir bu siymo haqida ham juda ham kam ma'lumot beriladi. Keyin o'sha malikalardan, o'sha rafiqalardan jahon o'sha Orom begim, Fano begim degan shaxslar bo'lgan saroyda, o'sha shahzodalarning rafiqalaridan mana shular ham she'r yozganligi, ko'pchiligi she'r yozganligi, ba'zi birlarining she'rlari hattoki devon tuzish darajasiga kelganligi haqida ma'lumotlar uchraydi. Bular yuzasidan ham jiddiy tadqiqot olib borish kerak deb o'ylayman. Orzuyimiz keyinchalik mana shunaqa tadqiqotlar olib borish. Demakki,
so'zlaringizdan shu narsani bilish mumkinki, Boburiy malikalar mavzusi bu yana tadqiqotlar davom ettirish kerak bo'lgan mavzu, to'g'rimi? Hisoblanadi. Bobur o'zi juda ham bir ummon. Boburiylar undan ham katta ummon. Demak, Bobur mavzusini o'zini o'rganib adog'iga yetish qanchalik qiyin bo'lsa, Boburiylar sulolasiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu juda ham katta mavzu va juda ham qiziqarli mavzular. Dilafruzxon, samimiy suhbat, qimmatli ma'lumotlar uchun sizga minnatdorlik bildirib qolamiz. O'ylaymanki, bugungi suhbatimiz ko'pchilikka manzur bo'ldi. Siz bilan shu kabi mavzularda yana suhbatlashishni niyat qilib qolamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bilan suhbatda filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori Dilafruz Muhammadiyeva bo'ldi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.